Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Sofis kitchenga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan turk oshxonasiga mansub Iskender kabob tayyorlaymiz. Endi tayyorlashni boshlaymiz. Bizga 2 osh qoshiqda sariyo kerak bo'ladi va 120 mg o'simlik yog'i eritib olamiz, ya'ni qizdirib olamiz. Sariyo oxirgacha erib bo'lgandan so'ng 4 osh qoshiqda pomidor pastasini solamiz va 5 daqiqacha qovurib olamiz. Pomidor pastasini ham qizib turgan yog'imizga solib oldim. Aytib o'tganimdek, qovurib olamiz. Taxminan 5 daqiqa mana shunday holatga kelgandan so'ng 1 litrda suv kerak bo'ladi. Shuni pomidorimizni ustiga quyib olamiz. Bitta aralashtirib olamiz. Aralashtirib olganimizdan so'ng tabiiy ko'rib ziravorlarimizdan solamiz. Bu yerda menda 1 choy qoshiq tuz, yarim qoshiq qora murch, 1 osh qoshiqda paprika va 1 choy qoshiq oregano kerak bo'ladi. Agarda oregano bo'lmasa, somasegan bo'ladi. 1 choy qoshiq sarimsoq piyoz upasi yoki da sveji sarimsoq piyoz ham bo'ladi. Aralashtirib olamiz va ozgina ta'm berish uchun 2 osh qoshiq ketchapdan solamiz. Yomasam pomidorni o'zi sal taxirob bo'lib qoladi. Shu sababli ketchup mazasi bo'lgani uchun ketchupdan solib olamiz. Endi o'rta olovda 10 daqiqa qaynatib olamiz. Endi esa go'shtni qovurish uchun 1 osh qoshiqda sariyog' va 2 osh qoshiqda zaytun yog'i kerak bo'ladi. Shuni solib qizdirib olamiz. Mana xos qizdirishni boshlaganimizdan so'ng men go'shtlarimni oldindan to'g'rab olganman. Xos ko'rsaman qanaqa indichkalikda to'g'ragan bo'lishimiz kerak. Juda ham indichka qilib to'g'raymiz. Yaxlagan paytda to'g'rasak, go'shtlarimizni mana shunaqa bo'lib to'g'ralib chiqilinadi. Endi esa baland olovda tezgina qovurib olamiz. Bu go'shtlarimiz yupqa kesilganligi sababli tez-tez qovurilib chiqadi. Go'shtni hammasini solib qovurardingiz, oz-ozdan solib qovuramiz. Tabiiy ko'ra qora murch va tuz sepamiz. Bu menda birinchi partiya go'shtim va qolgan go'shtlarni ham xuddi shuna qilib qovurib olganman. Go'shtni qovurayotganimizda tuz va murch sepishimiz esimizdan chiqmasin. Sahal mazza berishimiz kerak go'shtlarimizga. Mana qovurilib olgan go'shtimizni endi esa tog'orchamizga solib olib qo'yib turamiz va qolgan go'shtlarimizni ham xuddi shunday qilib qovurib olamiz. Bunisi menda ikkinchi partiyasi. Agarda sariyo va yog'lari kamayib ketadigan bo'lsa, go'shtimizni qovurayotganimizda ozginchadan sariyo va yog' solsagan bo'ladi qovurayotganimizda. Mana pishdi. Buni ham qovurib olgan go'shtlarimizga solib olib qo'yib turamiz. Va oxirsida esa bizga non kerak bo'ladi. Menda bu tandirda yopilgan non magazindan sotib olganmiz. Yana o'zingizlar xohishingizga qarab uyda qanaqa nonimiz bo'lsa ishlatsak ham bo'ladi. To'rtburchak shakl berib turib to'g'rab kesib olamiz. Men ishlatgan nonim mana shu. Endi to'g'rab olganimizdan so'ng go'shtni qovurib olgan skovorodkamizga 2 osh qoshiq sariyog' solib eritib olamiz. Va shu erigan sariyog'imizda nonimizni qovurib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir videoda ko'rsataman, nonimizni qanaqa holatga kelgan bo'lsa tayyor bo'ladi. Taxminan yumshoq va mazali bo'lgungacha qovursak yetadi. Bu nonimizni qovurayotganimizda tabiiy ko'ra ozgina tuzlab va murchlab olamiz. Betta men tuz va murch sepib olganman. Qora murch. Taxminan 1-2 daqiqa qovurib olamiz tuzlab olganimizdan so'ng shunda nonlarimiz tayyor bo'ladi. Mana tayyor nonimiz. Endi buni ham olib bemalol tarelkalarga suzib dasturxon stoliga tortsagan bo'ladi. Laganimizga birinchi bo'lib nonni solib, pomidorli sousdan quyib olamiz. Va xos qovurib olgan go'shtimizni ham solib olamiz shu non va pomidor sousini ustidan. Ko'pkamligini o'zimizni iste'mol qila olishimizga qarab turib solamiz. Go'shtni ham solib oldik, endi ustidan yana ozgina pomidorli sousimizdan solamiz. Pomidorli sousning mazasi juda ham zo'r bo'lib chiqadi. Albatta, sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Xuddi ko'chanikiga o'xshab turib chiqadi. Endi esa xohishga qarab grek qatig'i yoki da oddiy qatiq bo'lsa ham ishlatsak bo'ladi, ustiga solib olamiz. Agarda xohlamasangiz, somasangiz ham bo'ladi. Bu yerda sariyoni oldindan eritib qo'ygan edim va shuni ustiga ozginchadan solib, hammani tarelkasiga solib beramiz.
Albatta sizlarga tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Bu Iskandar kabobimiz bolajonlaringizga ham maza qilib yeb olishi mumkin. Chunki mening bolalarim maktabdan kelib maza qilib iste'mol qilib olishdi. Yoqimli ishtaha. Ko'rib turganingizdek, hamma narsani oldimga olib, olib kelib tayyorlab olganman. Solib berayotganda 10 so'mgina idishlarga solib olamiz. Bu esa oxirgi ko'rinishi, xoshga qarab har xil tayyorgarlikka so'sili ham bo'ladi. Endi esa mazasini ko'rib ko'ramiz. Mana ko'rinishlari, go'shtlar ham yumshoqqina va mazali bo'lib pishib chiqqan. Agarda kanalimizga yangi qo'shilgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Agarda savollaringiz bo'lsa, bemalol komment joyida yozib qoldirsangiz, tez orada javob berishga harakat qilamiz sizlar bilan. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, rahmat.